Assalomu alaykum Instagram kuzatuvchilari. Biz yana bir obyektimizga kelib olganmiz. Oyna solish jarayonidamiz. Aldox Neo'ga mana 06 oyna solyapmiz. Rezinka rezina tushadi, tushmaydi degan savollarga mana javob beramiz. Biz hozir Median klinikadamiz. Bu ikkinchi blok, narigisi birinchi blok. Hamma akfalarni o'zimiz qilib berganmiz. To'g'ridagilar ishga tushgan birinchi blogi. Bunisi hali ishga tushmagan. Remont ishlari olib borilyapti bu taraflarda. Bu ishlarimizni qo'yib bitirib berganmiz. Ichkarilar hali. Nari taraflari bitgan. Narigi blok ishga tushgan. Bu taraf hali ishga tushmagan. Sahihatlar. Buni Aldox birdan qilganmiz oldin. Arqam profildan. Ishlashlari moshni xohlasa. Hozir endi sizlarga qolgan videoni ulab qo'yaman.